Salom hammaga, bolalar, yana bugun Binance'da jicha bir coin bor edi. O'shani olib qilib ko'ramiz. Shu Telegram kanalim promokod ishlab turaman. Ishlaydigan faqat. Xullas, 9000 ga 10,000 yaqin to'ldirdim. 73 coin bo'ldi. Salimdir akasidan ochib ko'tarib ko'ramiz. Berrosh gap emas. Unda let's go. To'xtanglar, komment yozishdi. Ko'rib olay shular shunday. Standoffdan 35 shashlik oching. Standoffdan shashlik. Xo'sh. Wi-Fi ishlamayapti. Uy. Shashlik. Somsa emas, shashlik 35 talik. Mana shu dedi mana. Berib hech gap emas. O'rtacha xavf. Bosamiz. Let's go. Internet jabak. Let's go. Pichoq berib yuborsa ya. Bu 41 yoki 200. 41 berdi. Yana bitta ochamiz. Minus berguncha ochamiz. Kerak shu bizda. Boshqa narsa yo'q. Yo'q, minus 22. 67. Yana nima degan ekan? Case 2 dan foydalangan 27 bo'lishi kerak foydalangan. Biroz foydalangan, shunaqa bo'lishi kerak case nomi. 27 mana shu bo'lishi kerak menimcha. Yaxshi kelgan mana shu, yana bilmadim 27 shuni aytgan. Endi ochib ko'ramiz, farqi yo'q. Balanscha bor. Let's go. Bermasa kerak yo'q. Bo'pti. P90. O, necha? 20, 10, 103, 62. Yaxshi, 102 bo'ldi. 179 talik ZU yo'q. Shashlikni yana bitta ochib, yana bitta foydalangan ochib ko'ramiz, chunki boshqa hech kim yozgani yo'q. Shu endi obunachilar aytgan narsani ochib ko'ramiz faqat. 102 balans bo'lishi chiqarib qo'ysam ham bo'ladi. Lekin men APKS qilaman. Menga balans kerak. Somsa ochaylik, davay. Shashlikdan somsa mana. Chunki shashlik ochishim hozir ko'rdik, lekin marta bitta ham emas. Qani, let's go. Menga o'ch qilsam bo'ldi, pul pastdan ko'tarilsa. O, necha qo'yim? Ha, 19. Yana bitta. Va 144. O'tmagan yaxshi. Minus somsaga вообще bo'lmaydigan 2 marta minus berdi. O'zimizda balansga qaytarib qo'ydi. Davay, bronzali buqa. Ikkita ketadigan. O'rtacha xavf. Let's go. Apla yaxshi borgan eslom. Hop. Oqto'poncha past bo'lishi kerak. 11.62 past. Вообще past. Yetmasa ham kerak. Yo'q. Yetadigan. Sotil endi. 39 yana bir bor ochish, shu bilan video tugasa kerak. Berib yuborsa nima? Api bor ekanda. Epic bersa o'chib qiladi minus. 73. Balansimiz yana qaytib oldik. Okey, sotil endi. Atak menimcha 73 ta ma'no berganda. Chunki 15 bilan 300 atrofida beradi-da bu. Shunaqa standoffda, kezikida. Sotildi menimcha. 73 sotilmabdi. Sotil endi tirrancha. Xo'sh, balansimizni 2x ochgan kes ochamiz. Balansimiz 76 bo'lsa, 40. 44mi, 45mi? Qaysi keys bor? 40 atrofi. 40, 40, yo'q, 49. 49 ham bo'ladi. Yaxshi, yaxshi kelgan keys ochamiz. 49 ikkita ochamiz. Chunki past keys ochish niyatim yo'q. Faqat risk, risk, risk. Let's go. Berolsa hech gap emas, bolalar. Berolsa 400, 500 berolishi mumkin. To'xtatsang ham yaxshi edi. 14. Nari 210 edi, balla. 14 bo'lgani bilan 36, 35 ham bo'ladi. 42. 42 ga qanday keyslar bor? 42. 42, 49 bor. 29. Давай shu 29 30, bu yoqdan 12 oshib qoladi, yana bitta ochish imkoniyati bo'ladi. Faqat epik. Bermashi ham mumkin, berishi ham mumkin. Juda yaxshi narsa tushdi-yu. 17, 29, 29. O'tib yana shunaqa ovoz chiqib почти. 9 ochdi yana. Yo'q. Minus bersa kerak, yo o'tsa yaxshi edi. Вообще minus. 28. Necha ochyapmiz o'zi? To'g'ri. Ha, 29 ochyapmiz ekan. Nima, oq stikerlar berolsa 200, 300, 100. 19 eng kami. 35 beribdi. Ну, menga bulpasam kerak. Vallahi shuning uchun shunaqa gaplar o'tiribman. Oh. Men tepa mana bu yerda 17 eng kami. 11. Ye. Musur, Shimsur 31 keys. 31 bo'lsa 31 qaysi ham 30 keyslar bor. Давайте mana shuni bitta ochib ko'ramiz. Ну, P90 Scorpion. O'tmay qo'ymaydi. 67. Undan keyin Deagle anaqa desert degan to'pponcha bor edi. Вообще. Qani epikmidi? Deagle. Oqmidi? Ha, oq edi. Qani Deagle? Deagle. Ya mana. Yaxshi edi. Qaranglar, sizlarga 10 dan 27 qilib beraman. Qarab turinglar. Ko'tman qilib bermasam. 27 qilib beraman. Buyinami? Astag'firulloh. So'kinmaydi birodarlar. Короче, Telegramga mana shu bolalar o'tib qo'yinglar. Odam yig'ish kerak bolalar. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Komment yozinglar qanaqa keys ochay. Endi ochib ko'raman. Misol uchun yaxshiroq bersa, tashlayveraman, gapimga javob beraman. Misol uchun aka, bunchalik keys oching, mana ID deb yozinglar. Agar shu keys misol uchun normalniy berib 300, 200, 400 ham berib bo'lsa, sizga 60 100 tashlab beraman shu joydan. Shunday. Telegram kanalida yozinglar yoki men aytaman, mana turibman. Endi kirsanglar, mana men turaman mana. Yuzinglarni tiqilib yotibdi mana. Xohlasanglar o'yla, xohlasanglar olmanglar. Let's go.